de, yarım rashk qilmaydi. Ya'ni rashk qilmaganda ayol kishi nima uchun qiynalishi mumkin? Birinchi o'rinda o'ylaydi, meni sevmaydi. Aynan mana shunday ayollar rashk orqali g'amxo'rlik ko'rishga odatlangan. Ya'ni otasidan qizg'anib, himoya ko'rgan yoki aka-ukasidan aynan o'sha qizg'anganlik, keraklilik hissini rashki orqali otasini yoki aka-ukasini rashki orqali his qilgan ayol turmush o'rtog'idan ham e'tiborni rashk orqali his qilishni istaydi. Aslida bu paytda turmush o'rtog'i unga mehrni boshqacha ko'rinishda berayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, e'tiborni o'sha uydagi ro'zg'or buyumlarini olib kelib berib yoki o'sha ayolini chiroyli bo'lib yurishiga imkoniyatlar yaratib berib, g'amxo'rlik qilayotgan, mehrini boshqacha ko'rinishda ifodalayotgan bo'lishi mumkin. Lekin ayol aynan erini o'sha e'tiborini rashki orqali, o'sha qizg'anib, hech kimga ko'rsatmasdan yoki nimaga u bilan gaplashyapsan deb turib qanaqadir ifodalaydigan ayol erkakni xohlashadi, chunki buni sevgining bitta ko'rinishi deb bilishadi va aynan shunaqa sevgini olib katta bo'lishgan va shunaqa sevgi bo'lmasa u xuddiki sevmaydi degan tushunchaga keladi. Lekin yaxshilab kuzatib ko'ring, agar siz mani erim sevmaydi deb o'ylaysiz, eringiz sevgini boshqacha ko'rinishda sizga berayotgan bo'ladi, g'amxo'rliklarini boshqacha ko'rinishda ifodalayotgan bo'ladi.